2,000 years later. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Veko Minecraft. Bugungi videomizda Minecraftda har xil aslahalar yasa olaman videosini olamiz. To'g'ri, kanalimda bunaqa video bor edi, lekin uni to'xtatib qo'ydim serialni. Xullas, ha, bitta obunachim so'rabdi. Mana kommentariyasini ko'rsatyapman. Xullas, Abdusho akajonim, siz uchun franshizani qaytardim man. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, like bosinglar, komment yozinglar va videoni boshladim. Qanaqa aslahalar bo'lishini bo'lsa videoni davomida ko'rasiz. Spawn sal-pal yomon emas, o'rtacha taqdirlar. Koordinatalarni yoqib oling. Hech qanaqa seed pid yozmadim man, chunki bilasizlar, hallol bolaman, ey. O'qishni bilmaydigan bolaman. Gapimga qarg'ayotgan bo'lishinglar mumkin, но mayli. Gapimga o'zim ham ishonmayapman, но mayli. Bo'pti, xo'p. Mana bizga 6 dona daraxt yetadi, yana do'stlar. O'tgan videolarimda ko'rgan bo'lsanglar, ushlagan narsam, ushlagan aslaham avtomatik sehrlanardi, ya'ni kovlagan rudalar avtomatik pishardi. Bu franshizani qiyinlashtirish maqsadida u modlarni qo'shmadim. Hammasi oddiy vanilla Minecraft, faqat mana bunga o'xshagan ajoyib aslahalar. Iya, bo'ldi, masalan, qolganini ko'rsatmay. Qaramay turing, hozir mana narsa yasab olay. Ana mod, backpack modini tanigan bo'lsanglar, Kaizoni sapfir videolarida, artini artefaktni ba'zi videolarda ko'rgan o'sha backpackinglar. Hop. Artefakt ham 700 ming bo'ldi. Biz qachon mingta bo'lamiz? Mayli. 3, 4. Mana. Bitta, ikkita, uchta. Kerakli narsalar yasab oldim. Man oyog'imni uchi bilan his qilyapman. Qani, mana kirib turay. Yo'q, elementar moziga. Man tagimda fakel bor. 100% bor. To'g'rirog'i ko'mir borda. Va yer tagida ilon qimirlasa bilaman, ko'mir turganini bilmaymanmi? Xo'p. Agar hozir mana shu yerda haqiqatan ham ko'mir topsam, like bosasizlar, topolmasam kommentda topolmadingiz deb yozib ketasizlar. Но hozir chiqmayapti, но man sezuvdim. Lo'llar aldashibdi. Achi. Xo'p, xo'p. Bu chuqurga tushib ketgan odam omadsiz ekan. Mana aybim emas. Xo'p, o'ppa. Mana shu tarafga qarab yuraveramiz, qani tekislik bor edi. Yo'q, bu taraf bo'lmaydi. Mana umuman tekislik, mana shu tarafga qarab yuramizda. Iya, qo'y. Krovatga kerak bo'ladi, bu yoqqa kel. Iya, to'xtanglar bola, to'xtanglar. Men xato qilman-u. Men uni pasaytirib qo'yay, sizlarga ovozim yaxshiroq eshitilishi uchun. Paq, paq, puq, piq. Paq. Lava ko'li. Nezerga ketamizmi? Paqirim yo'q. Birinchidan, ikkinchidan men hozir Nezerga borsam prostaga o'lib ketaman man. Javob prostaga o'lib ketaman. Shuning uchun sekingina shoshilmasdan aylanib mana shu tarafga ketaveraylikchi. Voy, jungli boshlanyapti. Anta tugagan shekilli. Ana oddiy daraxtlarmi? Demak, to'g'ri ketyapman. Bitta ortga boring. Xo'p, ortga boraman hozir. Почти yetib keldim. Mana chiqib oldim. Endi oppa. Yo'q, yo'q, yo'q. Xullas, man mana shu atroflarni kuzatgunimcha sizlarga tezlikda musiqa ostida tomosha qilasizlar. Ketdik. Yana bitta lava ko'li. Omadmi bu? Yurib charchab ketdi odam. Bitta ham yo'qmi? Hech narsa yo'q, bu ham yo'q, oyog'i ham yo'q, oyog'ini uchi ham yo'q. Bor narsa yakka yagona narsa bu. O, mana cherry bioma anaqasi. Daraxti mayli. Shu sho'r peshona peshonamga ham nimadir bering qizlar. Hech bo'lmasa buzilgan kemami, boshqami yoki nima bo'lsa ham qishloqmi? Yo'q, qishloq. Lekin bu setpida emas, boshida ko'rdinglar. Tak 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 tak. Hop. Xohlasanglar, video описание sida setni qoldirishim ham mumkin. Mumkin deyman, chunki 100% bilan emas. Esimdan chiqa qolar balki video montajda xullas. Bu videoni olayotgan sanam bo'lsa, bugun necha, 12mi? Ha, 12 aprel 2025-yil. Yo'qoling akam. Yo bismillah. Papa, hop. Endi qishloqni juda shunchalik tez o'marishimiz kerakki, men qishloqni ko'rmay qolish kerak. Akam sizdan somonni yo. Qishloqlar ham inson, ular ham narsa yeydi. Ularni narsalarini o'g'irlashga uyalmaysanmi? Undan ko'ra bo'lsa yabadabadu. Suvga tusholmadim. Omadimni kim qisib ketdi? Hoppa, hoppa. Hop, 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 hop. Okey. Nima bu qishloqlar jinnimi? 6 dona somon sal ko'proq berilsin. Jitilni nonini chopmayman, chunki ular inson. Ay. Qancha non chiqarkan? 18 ta. No, mayli. Yeb turishga bo'ladi. Assalomu alaykum qishloq aka. Sizni Artino videolarida ko'rganman. Rahmat kattakon. Zo'r, zo'r qilib berasiz videoni. Shu oxirgi Vardan videosida qatnashmadingiz-da. Xafa bo'ldim lekin. Mayli, sog' bo'ling, sog'lig'ingiz asrang. Ketdik. Galim mushukcha bilan o'ynay yuribdim. Ha, nima qilsa qilsin, hech qanday yomon ish bo'lmasa, mayli, ketdik. Boshqa somon topolmadim, 1000 bo'lsa ham. O'shaning uchun tog'am nimalar sotasiz? Xo'p, 15 ta lavlagiga. Mana lavlagi, mana bu lavlagi. Xo'p, mana. Xo'sh, akam endi berasizmi menga? Ha, berasiz. Bunga bo'lsa 3 ta non sotib olaman. Kalim bilan masala hal qila olamiz. Ya, men juda ham quvnoq kalim ekan, tegmayman. Chunki biz уже hali bitta ham maslahat yasaganimiz yo'q. Birinchi kun o'tdi. Biz 100 kun ichida hamma anaqalar yasab bo'lishimiz kerak. Legendarnidan tortib bedrockligacha. Bedrockni qanaqa sindiraman? Ha, xudo biladi. Birpas jim turaychi, nimalar bo'larkan. Xo'p, bu videoning nomi cheksizli aslaha, har xil aslahalar yasoliyman edi. Lekin hali bitta ham aslaha yasaganimiz yo'q. Hech bo'lmasa bitta dona mis chiqsa bo'ldi. Yasab yuboraman, ey. Yetishinglar mumkin. Konga tushsangiz mis topasizmi deb. Mana kon. Hozir o'shanga ketaman. Ko'mirdan yasab bo'lmaydi, afsus. Ay! Chuqurga kim kovlab ketdi? Oyoq qo'li sinib tushsin. Yo, mis topdim. Biz birinchi legendarniy bo'lmasa ham ajoyib dan sal noodatiyroq kiyimimizni yasolamiz. Chiqili ko'proq tushsin-da. Omadimni kuni qisib ketmagan bo'lsa ko'proq tushadi. Bittadan bitta tushsa, ay yo'q bu. Bizga jami 24 ta kerak, polni aslaha paslahaga. Bizda 16 ta. Tepada ham mis bor edi, adashmasam hozir ko'rdim-u. Mana. Meni ko'zim hech kimni aldamaydi. Hoppa. Xo'p, 21 ta, 3 ta tushirib beradimi? Qum tushirib berdi, kallangga tatay. Ha, bo'ldi, rahmat, rahmat. Unaqa mis ham tushirib beribdi. Хорош. Endirma, ko'zga qaramaslik kerak, ming bo'lsa ham. Ay, palakat. Ah, onalarga uchalar deymi? Qoch. Maras. Miles Morales. Sal qoldi o'lishimga. Massanga. Meh. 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 Hozir buni hal qilsam kerak. Bo'ldi, muammolar yo'q. Endi nimani hal? Yo'q, palakat. Yo'q, bu shaytonning vaqti. Yo'q. Pari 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 pa. Pa pa pa. Yaxshi ham kravat ustiga bosib qo'ydim. Mayli, siqilmaymiz, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Biz katta bola bo'lib ketamiz. Qishloqning motivatsiyasi bor-ku. Ular taslim bo'lmaslik kerak. Harakat qilish kerak, hammasi o'xshaydi. Auf deb qo'yadi oxirida. Xo'p. Harakat nima pastga tushdimi, tepaga chiq. Xotirjamlik, xotirjamlik, xotirjamlik. Nima bo'lsa yo'q. Endi galim meni o'ldiray. Lekin uni men o'ldirmadim. Tag'in sen o'ldirding, sen yovuzsan deb yurmaydi. Men yovuz emas, men yaxshi bolaman. So'kish nimaligini bilmayman. Videolarimni oldindan ko'radigan bolalar men umuman so'kmasligimni bilishadi. Men aqlli bolaman. Hayotimda bir marta biladigan so'zni ishlatmagan bolaman. Parkur, markur, parkur, markur. To'xta. Sakraymiz. Olg'a. 1 2 3. Yo, boshdan. 1 2 3. Sakrayman xullas, 1 2 3 ezding-ku. Yo, bismillah. Voy belim. 3 ta dona jon qoldi. Belim sinib ketdi-ku. Bel og'ridi. Belim ushlab qoldi. Shuncha mis kovlagan edim. Birinchi o'rinda botga spam point qilib qo'yamizda. Hozir narsalarni olib tepaga chiqamiz ana. Voy ay ay ay. Eng ahmoqona o'lim maniki bo'lardi agar shu joyda o'lganimda. Nimalar tushdi menga? Epik epik. Aha! Mana bloklarim qani? Kim bilan o'ldir? Yo'qoling maraz. Yonimda olmidi? Qop-qora. Qop-qora. Qoch, meni o'ldiradi. Nal bu. Nal qoch. Temir. Endi nalingga ham, boshqasiga ham, Herobrininga ham. Men temir saqlab ketdim. Temir, bolajonim, men seni oldim, ketdik. Qoch, yabada. 10, 8, 3. Do'stlar, mana yana bitta sizlarga savolim bor edi. Shohi Play yoki shunaqa har xil, nima deydi, fakt videolar bo'ladi-ku. Masalan, Herobrine aslida kim yoki Endermanning tarixi, shunaqa videolar oladiganlar bo'ladi-yu. Mana shunaqa videolar olsammikin deb o'ylab qoldimda. Ikkita videosiga preview tayyor уже. Bittasini aytaman, ikkinchisini aytolmayman sizlarga. Xo'p, birinchisini nomi "Nav aslida kim" degan video olmoqchiman. Agar sizlar 50 ta like yig'ib bersanglar, o'sha videoni chiqaraman. Но hali hech qaysi videoyim 50 ta like yig'magan, shuning uchun manimcha u video chiqmasa ham kerak. Agar yetib olmagan bo'lsa, bu kesatiq edi, iltimos. Like yig'ib beringlar. Xullas. Ye, топор im qani meni? Happalaga mayli, qaytib bormagan nima bo'lsa ham, ming bo'lsa ham. Men bu yerga spawn point qo'yib olamanda, keep inventory yoqaman hozir, resga kirib. Hop, keep inventory, keep inventory, keep inventory. Ha, game'da bo'lardi u. Işte sal pastroqda keep inventory. Tosh bo'ldi. Spawn point qildim, atrof yaxshi, hammasi zo'r. Mana bu nima baloligini bilmayman, backpack. Backpack bir balosiman deyapti xullas. Birinchi o'rinda pechka yasaymiz. Pechka, pechka. Ikki dona yasasa bo'lar ekan. Mayli, yasab yuboramiz, nima, bizdan nima ketdi? Oyoq ketamidi? Oppa, yomon tushdim. Xo'p, tamomga kiramiz-da. Ikkita pechkani qo'yamiz-da. Nimam bor? Taxtam bormi? Falakat, taxtamlar, топор im qayerga ketdi? Man taxtamlar, топор imni. Mayli. Xotirjamlik. Asabiylashmaymiz. Mana uni chopamiz. Bunisini ham chopamiz. Bunisini ham chopamiz. И yana ozgina. Hop, так, bunisini ham. И bunisini ham chopamizda, endi bir dona toshga olib olamiz. Ha, топор ga yana bitta tosh kerak. Tag'in mani yovuz deb o'ylamanglar. Manimcha boyagi ishimdan keyin yovuz deb o'ylab bo'lgan bo'lsanglar kerak. Hop, 22 ga bo'lamiz. Smysl zo'r лайфхак 2 bo'lishga 10 tadan tushyapti. Aha, endi mis 2 bo'lsak 13 tadan. Mayli, bunisiga buncha, bunisiga buni qo'yib turib. Harakat, arincha oldim. Ha, uxlab hozir. Bismillah. О, спи, моя родная, спи, deydi-ku. Hop, mayli, turdim man. Ikki skelet yonib turibdim. Hop. Hop, bo'laqa, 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 bo'laqa. Hop, 3 ta. Pastligidan ishlaymiz. 3 ta. Va верстак ka kiramiz. Va menda oyoq kiyim bor. Dari dari. Musulmonga o'xshab qoldimmi? Hop. Tezroq, tezroq, iloji borsa tezroq, tezroq bolalar, tezroq. Yana mod обзор videolari ham yo'q bo'lib ketibdi. Mayli, dahshat оружие mod topganman. U ham 50 ta laykdan keyin chiqadi. Xo'p. Varaq. Dahshat bo'ldi. Bo'ldi, boshqa kiymayman. Boshqa sizlarga ko'rsatmay turaman. Bo'ldi, броня ni kiyib olgandan keyin qanaqa ko'rayotganimni aytasizlar. Xo'sh. Xo'sh, xo'sh. Ishdancha yurmaymiz, aka, ishdan yasaymiz. Qolgan shlemga 5 ta kerak. 2 pastdan yana 1 2 tepadan bir dona olamiz. Bo'ldi. Mislar qolaversin. Yo'q. Mayli. Bir dona mis ekan. Diqqat e'tiboringizga Musurmenni taqdim etamiz. Mana. Xo'sh, Musurmenga baho beringizlar, qanday? Menimcha zo'r. Ya buni o'tgan videosida ham yasaganmiz. Hop, hali bu videoda undan ham zo'rlarini yasashga harakat qilaman. Shaxsan o'zim. Mana men o'zim. Oppa, hop. Bu montlarda konchalar bor ekan, o'sha yerlarni aylanib kelamizmi? Bo'pti, bizdan nima ketadi? Yalmog'izmi? Biz jodugarlikka mutlaq qarshimiz. Bu yoqqa oyonuvchi. Eshak, sen yomon bolasan. Sen jodugarlikda ayblanasan. Hap, lekin. Qozoqsinglar, men bilan o'ynashma. Men qozoqman, bashangni yorib tashlayman. Men qardoshim, men qozoqman qo'y deydi-yu. Hop. Voy. Voy. O'lsam. Ay, o'ladigan bo'lsam boru, man qilich yerga otaveraman. Ya, o'qatib qani. Shuni rasm effekt bo'ladimi? Shu notchi ko'rsam kallasiga bir urib qo'yaman. Cho'chqa nimaga bunaqa o'yin yaratding deb. To'g'ri, nimaga bunaqa zahar qo'shding o'yinga deb. Bu bolalarni o'yini deb. Buni bolalarniki emas, kattalar ham o'ynaydi. Normalniy o'yin bu. Ko'pchilik PUBG zo'r, PUBG zo'r deydi. Men ham PUBG ham o'ynayman, Free Fire ham o'ynayman, Minecraft ham o'ynayman. Har xil o'yin o'ynayman men. Masalan, bundan oldin yana o'g'risini o'ldiradi videosi bor-u. O'shani 3 hafta oldin qo'yib qo'ygan, olganman. Vaqtim kam, o'shaning uchun videolarni oldindan olib qo'yaman men. Menimcha bu video ancha keyin chiqsa kerak. Aytganimdek, bugun 12-aprel, shuning uchun hozir bu videoni ko'rayotganlar sanaga qarab olasizlar. Mana shuni yasash kerak, dahshat narsa bu. Mayli, hozir. Mana narsalarni sortirovka qilamiz. Ye! Ye! Ker, ker, ker! O'zimni nimadir qilib qo'yaymi? Yana ham taraf to'la tosh ko'rmaga qishloqlar uyini buzish kerak. Bilmadim nimaga. Lekin kerak. Hozir mana shu pastga sakrasam o'lamanmi? Yil savoli. Mayli, tinchgina, och qornim, tinch qulog'im. Xo'p, bo'l. Ozgina bloklar yig'ib olaman-da. Xo'sh, xo'p. Bilgan bo'lsanglar, Minecraft kinosi chiqdi. Bu Minecraft kinosi menga uncha yoqmadi, chunki sifat va grafika men unchalik yaxshi emas. Nu, hozir unaqa grafik sifat haqida gapirishga vaqtli, chunki raqamli ko'rinish chiqqandan keyin gapiramiz unaqalarni. Lekin nima bo'lganda ham syujet zo'r, lekin menga Jason Momoa'ni personaji uncha yoqmadi. Hammaga har xil. Axlatchi degan nom olibdi. Prikol qilish uchun axlatchi qilishganmi yoki boshqami bilmadim men. Lekin axlatchi. Musurchida. Bo'lmadi, tepaga ketdik. Xo'sh, xo'p. Do'stlar, yana men boshqa videolarimni ham ko'ringlar, ayniqsa Mimikaruzani o'ldirmoqchi seriyalarini birinchi sezonini. U ancha qiziq, ancha qo'rqinchli, juda eng mashhur videolarimdan bittasi. Nu mayli. Birinchi qismdan ko'rsanglar ko'proq tushunasizlar. Xo'p, yana do'stlar, bizani 1500 ta odam ko'radi. Men YouTube studiodan ko'rdim, 1500 ta odam ko'radi. Lekin bittasi ham obuna bo'lmaydi. Agar shular obuna bo'lganda allaqachon 500 ta, 1000 ta ham, 1,5 ming ta bo'lib ketgan bo'lardi-ku, bolalar, 1,5 ming ta. Shuning uchun iltimos, obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar, Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, like bosmasanglar ham. Bizani maqsadimiz aprel oxirigacha 500 ta bo'lish. Qachon 400 ta bo'laylik. O'shanda superdan sal yaxshiroq horror video chiqadi. Yoki komediyami? Yoki faktmi? To'xta, versak sindirma, qalqon yasab olaylik. Do'stlar, bitta narsa aytaman. Bizani modlasi qiynalamiz cho'ta. Qalqon qo'limdami? Voy. Xo'p, mayli. Ahamiyat qilmaymiz, nimadir bo'lyapti. Ko'p moddan bo'lsa kerak. Nima, ana auto enchanter bilan auto smelter juda ham kuchayib, juda ham sekin kuchayyapmiz. Shuning uchun 1 daqiqa kutasizlar. Ungacha like bosib turinglar. Birinchi modimiz qo'shilmoqda. Mani modlarim kam. Xo'p. Bu yerda yo'q ekan. Shader qo'shmayapsizlar deganlarga bu shader Minecraft qotiryapti. Ikkinchi modni qo'yamiz. Ikkinchi mod ham qo'shildi. Ikkalasini qo'shib o'yinga kiramiz. Kirguncha sizlarda har doimgidek o'zinglar bilgan, tanigan pauza. Zerikib qolmanglar. He, meni onli davrim yaqinlashmoqda. Kirmoqda do'stlar, kiryapti. Votta kiryapti xullas. Zerikayotganda odam, uni noto'g'ri tushunmanglar. Hop. Kirdi. Hozir mana bundoq qolib bir minut kutib turinglar. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Beko Minecraft. Bugungi videomizda boshlayman videolarni. Hop, modlarni qo'shdim, mana уже hamma ishini boshladi. Hop do'stlar, bu modlarni hammasini mana bu birinchisidan F5 mana bu. Ikkinchisi mana bu narsalar avtomatik sehrlaydigan. Uchinchisi rudalarni o'zi pishirib tushiradigan modlarni hammasi mana Telegram kanalimda bo'ladi. Unda nimani kutyapsizlar? Telegram kanaliga o'tinglar. Yomon tushdim. Xullas do'stlar, bugungi videomizda mana shu modlarni qo'shishim bilan tugamaydi. Tugaydi deb o'ylashim kutilmadinglar. Xo'p, biza hozir video ровно 30 minut bo'ladi. 3 minut ichida yetarlicha tosh kovlab olamiz и keyin bo'lsa tosh kovlab olganimizdan keyin keyingi ikkinchi qismida uy quramiz o'zimizga bolalar. Yetarlicha daraxt chopib kelib. Yana mana boyi vot anaqalab men qozoqman g'oy deganimga ishonmanglar. To'g'ri, men viloyatliman, lekin qaysi viloyatdaligimni aytolmayman. Yo'q, aytmasam o'zim kelolmayman. Toshkentlikman, no, hamma viloyatim yaxshi. No, men o'zim Samarqandlik bo'lgim keladi. Zo'rda Samarqand chunki. Xo'sh. Mana shunaqa teshikni, mana shunaqa yuradigan joy oxirgi marta bo'lmish hayotida ko'rdim. No, mana bizani videomiz ham уже 28-minutda bo'lyapti. Sizlarda video qancha vaqt bo'ladi men bilmayman. Montajda balki qo'shish sahnalari qo'shaman, masalan, omonxon artefaktlar qo'shaylik tut qilib. Shunaqa qilib qo'sharman balki. Bilmadim, hali montajga ideyalar yo'q, montajga ideyalar yo'q. Lekin bitta narsaga garantiya bera olaman, videoni boshida har doimgidek o'zimning introyim bilan boshlanadi. Ya'ni 2 years later, mana nima? 2000 years later tut qilib boshlanadi. Xullas, ta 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 ta. Shunaqa gaplar. Ishlar zo'r yoki mana shu yerda kattaroq qilib bunker qurib olsammikin? Nima bo'lganda ham do'stlar, mana yarim 30 sekundcha qoldi. Ungacha bo'lsa suhbatlashib turamiz. Xullas do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bizning maqsadimiz aprel oxirigacha 1000 ta obuna, 500 ta obunachi. Keyin yozda oxirigacha почти 2000 ta bo'lamiz. Sizlar поддержка qilsanglar. Ну, mayli, bugungi videomiz tamom. Xayr, sog' omon bo'linglar. Men pishmagan qalqonam sizlar bilan xayrlashyapti. Men cho'chqacha ham kelibdi. Cho'chqani ko'r, точно, блядь, esimga tushib ketdi. Ну, mayli, bugungi videomiz tamom. Xayr, sog' omon bo'linglar. Ровно 30 minut 10 sekund bo'ldi. Video tamom. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Like bosinglar, kanalimga obuna bo'linglar.